Diqqat, endi ularga Mbappe emas, Husanov kerak. Shomurodovning transferi eng qimmat bo'lib chiqdi. Eng katta daromadni endi Eldor Shomurodov keltiradi. Cityliklar yana O'zbekistonga qiziqish bildirishmoqda. Manchester City va dunyo bo'ylab o'nlab jamoalarga egalik qiluvchi City Football Group kompaniyasi O'zbekistondan klub sotib olishni boshlamoqda. Bugungi video roligimizda ushbu xabarlar haqida gaplashamiz. Salom do'stlar, bizni har bir video roliklarimizda qo'llab-quvvatlab kelayotganingiz uchun kerakli xabarlar jamoasi nomidan katta rahmat aytmoqchimiz. Ammo kanalimizning rivoji va unda har doim sport haqidagi xabarlar to'xtovsiz chiqishi uchun videolar ostiga like bosishni unutmang. Do'stlar, like bosib qo'yish siz uchun shunchaki 1 soniya vaqt talab qiladi xolos. Biz uchun esa katta motivatsiya. Endi esa videoni maroqli tomosha qiling. Shomurodovning transferi eng qimmat bo'lib chiqdi. Ayni paytda futbol jamoatchiligining e'tibori transfer bozoriga qaratilgan. Yangi mavsum oldidan jamoalar o'z tarkiblarini tartibga solishga alohida e'tibor qaratishmoqda. Yozgi transferlar bozori paytida O'zbekiston milliy terma jamoasi sardori va eng zo'r to'p urari Eldor Shomurodovning nomi ham odatdagidan ko'proq tilga olina boshladi. Bu ko'p jihatdan legionerimiz o'ynayotgan Romada bosh murabbiy almashgani bilan bog'liq. Bundan tashqari mavsumning ikkinchi yarmini yuqori darajada o'tkazgan hujumchimizning bozori qaynashi tabiiy hol sifatida qabul qilinyapti. AQShdan kelgan taklif ortidan Shomurodov uchun kurashga Turkiyaning Başakşehir, Fransiyaning Rennes va Italiyaning Cremonese klublari ham qo'shildi va ularning aksariyati rimliklar bilan muzokaralarni davom ettirishmoqda. Bu orada nufuzli manbalardan biri 161.ru sayti Rossiya Premyer Ligasi vakili Rostov klubining eng qimmat transferi reytingini tuzib chiqdi. Unga ko'ra rostovliklar o'z tarixida eng katta daromadni Eldor Shomurodov transferidan olgani ma'lum bo'ldi. Eldor Shomurodov 2020-yil Rostovdan Jinaoga 9,5 million yevroga o'tgan. O'zbekiston Mashal va Bunyodkorda to'p tepadigan hujumchi Rossiya Premyer Ligasida ishtirok etadigan Rostov 2017-yilning 15-iyunida o'z safiga qo'shib oladi. Bu transfer uchun Rostov Bunyodkorga 300 ming yevro to'lagani qayd etilgan. Endi ularga Mbappe emas, Husanov kerak. O'zbekiston milliy terma jamoasi Markaziy Osiyo mamlakatlari orasida birinchi bo'lib jahon chempionatida ishtirok etish huquqini qo'lga kiritdi. Nufuzli manba Transfermarkt portali bosh jamoamizning mundial saralash turniridan muvaffaqiyatli o'tishiga o'z qissasini qo'shgan murabbiy Alish Chexning fikrlarini e'lon qildi. Roma hujumchisi Eldor Shomurodov va Manchester City himoyachisi Abduqodir Husanov mutlaqo yulduzlar. Hozir mehmonxonalarda bizga qo'riqchilar kerak bo'lyapti, chunki bu ikki o'yinchini ko'rish uchun yuzlab muxlislar kelyapti. Bolalar Lionel Messi, Cristiano Ronaldo yoki Kylian Mbappe emas, balki Shomurodov va Husanovning futbolkalarini kiyib yurishibdi. Eldor va Abduqodir shunga qaramay kamtarlik va xokisorlikni saqlab qolgan o'yinchilardir. Ular shu darajada mashhurki, bolalar ularga qarab mehnat, ishtiyoq va intizom bilan o'zbek futbolidan chiqib, jahon darajasidagi klublarda ham o'ynash mumkinligini ko'rib turibdi. Men Yevropaning ko'plab klublari O'zbekiston milliy terma jamoasi o'yinchilariga e'tibor qaratishi zarurligiga aminman. Eslatib o'tamiz, navbatdagi jahon chempionati 2026-yilning 11-iyunidan 19-iyuliga qadar AQSh, Meksika va Kanada mezbonligida o'tkaziladi. Bu gal musobaqa tarixdagi ilk bor dunyoning eng kuchli 48 ta milliy terma jamoasi g'oliblik uchun kuch sinashadi. Cityliklar yana O'zbekistonga qiziqish bildirishmoqda. Manchester City va dunyo bo'ylab o'nlab jamoalarga egalik qiluvchi City Football Group kompaniyasi O'zbekistondan klub sotib olmoqchi. Shu bilan birga City Football Group Manchester Citydan tashqari Avstraliyaning Melbourne, Hindistonning Mumbai, AQShning New York City va shunga o'xshash ko'plab jamoalarga egalik qiladi. Hozircha O'zbekistondan City Football Group tarkibiga qo'shilishi mumkin bo'lgan jamoa Toshkentning klubi yoki Qo'qon
1912 bo'lishi mumkin. Bundan tashqari Cityliklar yana bir o'yinchimizni o'z tarkibiga qo'shib olishmoqchi. Hozircha uning kimligi aniq aytilmagan, lekin asosiy da'vogar terma jamoamizning yarim himoyachisi Abbosbek Fayzullayev deya taxmin qilinmoqda. Do'stlar, sizningcha Cityliklar qaysi jamoani va qaysi futbolchimizni o'z tarkibiga qo'shadi? Taxminiy fikrlaringizni izohlarda yozing va kommentariyalarda Olg'a O'zbekiston deya yozib keting.